Muhabbat. Men seni jonimdan sevgandim, muhabbat. Yashang, o'g'lim. Amirjon, tanishing, o'g'lim ismi Muhabbat. Uylantirmoqchimiz o'g'ilchani faqat 7 oydan keyin. Shunga aytsak, bora olasizmi? 7 oy hali ancha bor ekan, lekin заклад bersangiz, boraveramiz. Shokolad? Заколот. Ha, заколот. Puling bormi? 30 000 olganman заколот. Manda 2000 bor. Anvarjon, mana 32 000 so'mni beryapmiz. Yozib qo'yasiz, parod qilmassiz, ha? Ustoz, rahmat. Lekin ko'pchilik sizga o'xshatadi mani ovozimni. Lekin sani ovozing it. 7 oydan keyin menikiga to'yga Muhabbat kuychisi Anvar Sanayev keladi. Kelaverasan, yosh qari. Voy, gadoy boy. Anvar Sanayev rostmi? Rost. Ya qo'ysang, aldaysan. U kim, u san kim? Kelmaydi u. Telefon qilib ber. Anvar jo'ra, qandaysan? Assalomu alaykum, rahmat. Man Muhabbatni otasiman de. Ha, qaysi Muhabbat? Ha, to'yga 32 000 заказ tashlab ketdim-ku. Ha. Anvar, to'yga tayyorgarlik ketyaptimi ukam? Bo'pti, yaxshi tayyorlanda, bekor yurmasdan parod qilmaydi o'sha kun. Bo'pti, telefonni o'chir, qo'lim занят dedi. Anvar! Jo'ra, yaxshimisan? 32 000 заклад berganlarmiz, tanidingmi? Ha, tanidim, tanidim. Anvar, qara, jaydari tuxumlardan olib keldim. Buni ichib tomog'ing to'g'irla to'ygacha. Bizni to'ygacha yana kasal bo'lma. Boshqanikida bo'lsang bu, bizni to'yda kasal bo'lma. Ustoz, menda bitta savol bor. Mana shu qo'lingizni qanday ishlatasiz? Bevafo, bevafo. Menda o'xshamayapti shu. To'ydan keyin o'xshaydi. Ha, oson-ku mana u. Nimasini o'xshata olmaysan shuni? Anvar, sen to'yga tayyorlanmaysanmi? Choyxonada o'tirishingni qara bemalol. Man aytib o'lib, kuyib, pishib yuribman. 5 oy qoldi, ulgurmaysan sen, bola. Заколот ni bermaslik kerak edi. Chalg'itmanglar, ukalar, Anvarni, ye. Bor, qo'shig'ing ustida ishla, Anvar. Nima qilay, dada? Chal. O'tirg'ular o'zimdan. Yot, Anvar, onasini yemsin, yot. Man san to'yga tayyorlanyapsanmi desam, uxlashingni qara, Anvar. Anvar, anu заклад ga bergan 32 mingdan 30 mingini berib tur. Nimaga? E, hozir Mobiuzda yangi Mobi Home degan simsiz internet chiqibdi. 1 190 000 so'mga mana bunaqangi 5G Wi-Fi router beryapti. 1 yil internet VIP, любой joyda ishlatsang bo'ladi. Toshkent shahar, Toshkent viloyati ham sotuvda ekan hozir. Berib tur 30 mingini, 2 mingini olib qol заклад sifatida. Mana 200 ming, o'zing ham, o'g'ling ham tur yo'qol. Anvar Sanayev! Отмен! Kibr aka!